Chiroyli tushsin, qara. Yana bir bor assalomu alaykum, o'rtoqlar. Man hozir mana dugonam bilan, hech kim ishonmayapti onamnikiga, o'zingiz onangizmi deb qo'yishadi. Man dugonam bilan hozir mana ASMR qilib ko'ramiz. Qaysi biridan boshlaymiz? Фрукты dan-da. Mana bundan boshlaylik. Donnoziki kim yutsa. Donnoziki, donnoziki, boshlang. Mayli, mana shunisidan. Iye, фрукты deyotgandingiz-ku. Endi san shundan boshlaydi. Boshlang, qani. Мороженое ekan. Bir, ikki, uch. Bismillah. Ha. Резко мороженое. Фруктовый. Qanaqani ta'mi kelar ekan? Qirsillatib yeyishardi. Nima, мороженое ham quritilgan bo'lar ekanmidi? Voy, dalli. Qani. Sariq.